Futbol bo'yicha Osiyo Chempionlar Ligasiga start berildi. Quvonarli tarafi, hamyurtlarimiz bilan hozircha hammasi joyida. Superliganing o'tgan mavsumdagi chempioni Lokomotiv jamoasi o'z maydonida alvaqtani qabul qildi. Uchrashuvni hujumkor ruhda boshlagan temiryo'lchilar 5-chi daqiqadayoq hisobni ochishga muvaffaq bo'lishdi. Ushbu vaziyatda burchakdan uzatilgan to'pni Anzur Ismoilov darvozabon maydonchasiga tashlab berdi. U yerda zarba berishga shay holda turgan Temurxo'ja Abduxoliqov to'pni ikki urinishda boshi bilan darvozaga joylab qo'ydi. Goldan so'ng Loko a'zolari faollikni susaytirishmadi va yana bir nechta qulay imkoniyatlarga ega bo'lishdi. O'z o'rnida mehmonlar ham ora-orada hujumlar tashkil qilib turishdi albatta. Biroq tanaffusga qadar hisob o'zgarmadi. Ikkinchi taym dastlabkisidan farqli ravishda nisbatan sokin ruhda boshlandi. Bo'limning dastlabki daqiqalarida ustunlik mehmonlar tomonida bo'ldi. Aytish joiz, bir necha bor maydon egalariga omad ham kulib boqdi. O'yindagi yakuniy hisobni esa hakam tomonidan qo'shib berilgan 3-chi daqiqada Islom To'xtaxo'jayev o'rnatdi. 2-0. Shu tariqa Lokomotiv guruh bosqichini g'alaba bilan boshladi.